Assalomu alaykum, okalar yaxshimisizlar, tuzumisizlar, charchamayapsizlarmi, kuninglar xayrli, barokatli o'tyaptimi? Xudo xohlasa Sergeli mashina bozoridamiz, sizlar uchun foydali bo'lgan videolarni qilishga harakat qilaman. Anchadan beri Nexus 3 nano videosini qo'ymayapmiz kanalimizga, shuning uchun Nexus 3 dan bir narx-navolarni bilib, sizlar uchun ozgina foydali, realniroq narxda bo'lsin deb Nexus 3 qatordan xudo xohlasa. Xo'p, kanalda yangi bo'lsangiz, buni bo'lishni unutmanglar. O'tkazadigan vaqtingizga rozi bo'lib qo'yasizlar. Video yoqsa like, yoqmasa dislike. Biz boshlaymiz. Xo'p, bismillah. Birinchi Nexus 3 bor ekan, 4-inchi pasi 2020 yil 48 ming yurgan ekan, narxini 10 ming deb turib, kraskasi tozami? Toza. Toza. Xo'p. Kraskasi toza ekan, narxi 10 ming deb turdi. Gaz pazlari yo'q-a buni? Xo'p, mana salondagi holati, mashina yepyangi, poliklari bor, video registratorlari bor ekan. Xo'p. 10 ming so'rashyapti. Xo'p. Agar kimga qiziq bo'lsa, xohlasangiz telefoningizni bersangiz, reklama olib ketadi. Bermasangiz shart emas. 99'lik 806 806 62 89 62 89 birinchini birinchini o'zimga o'ziga. Xo'p, egani o'zida, agar kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Sotilgansa, boshqa bezovta qilmanglar, biz davom etamiz. Oka, rahmat bozoringizga. 20 oxiri 2021 ikkinchi pozitsiyada o'shanda? Ikkinchi pozitsiya. Gazi bormi? Yo'q, gaz yo'q. Gaz qo'yilmaydi. Qancha yurgan? 27 ming. Tozami kraskasi? Toza. Narxi nechmi? 9,5 turamiz kamida. 9,5 kelishadigan javob bor. Telefon nomeringizni aytib yuborsangiz bo'ldi. 98-lik 121 1858. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Agar sotiladigan bo'lsalar, bezovta qilmanglar. Mashinada tak poliki bor ekan, pulti bor ekan. Bo'ldi, boshqa ortiqcha narsasi yo'q. Olasizlar, haydaysizlar. Men kam yurgan mashinani, ballari bor ekan. Kam yurgan mashinani o'zi ishi ham bo'lmaydi. Okey, rahmat, bozoringizga yersa. Rangi mokri asfalt rangidan turibdi bu. Sergeli mashina bozorida. Agar kimga qiziq bo'lsa, bunga ham aloqaga chiqsa bo'ladi. Yomon emas ko'rinish. Ko'rinishlari yaxshi. To'rtta yangi balonlari bor ekan, yumshoq balonlardan qo'yib qo'yibdilar. Biz davom etamiz. Hop, 5 probek bor ekan, Sergeli mashina bozorida yurmagan. 11800 so'rayaptilar. 2022 yil. Yangi nima deydi? Salondan bozorga qarab chiqib haydalgan mashina. Mashina hamma narsasi salonni hidlari, zavod hidlari kelib turibdi. Endi holat bo'yicha gapirib o'tirishim shart emasdir. Mashina 5 probek. Qo'y telefon nomeringizni berib yuborasiz, qo'yib yuboring. Xo'p, 97-lik 422 83 83 38 ga telefon qilsanglar, bemalol aytadilar. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Xo'p, akamlarda bir ikkitachami shunaqalari bor ekan, ikkitacha. Ha, salomni. Xo'p, ikkitacha. Rahmat aka, omad. Xo'p, ikkitacha mashinalar bor ekan, bes probek, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Agar 5 probek haydaymasanglar, salonlarda ozgina muammolar bor hozir. Shuning hisobiga bozorda Nexus 3lar ham normal narx hozir. Ular YouTube'da pravilasini aytinglar. Xo'p, pravilasi sizga foydali, bizga ham foydali bo'ladi. Sizga foydali tarafi reklama mashinangiz nima desa bo'ladi, sotilmasa keyingi bozorgacha sotilish imkoniyati bor-da sizda. Xo'p, shuncha yili probeklari qanaqa buni? O'zimiz aytgan narxda sotiladimi keyin bu? Aha. Probegi 43 ming. 43 ming yurgan. 20-yil. 20-yil 3-chi pozitsiya ekan. 43 ming yurgan, 20-yil 3-chi pozitsiya. Kraskasi bormi yo'q? Kraska ozgina orqa krilda bor. Orqa krilo petnomi? Petno. Xo'p, orqa krilda petnosi bor ekan. Hozir akamlardan telefonlar 90'lı 807 6002 ekan telefonlari. Mashina rangi bardoyi ko'rib turganlardagi 3-chi pozitsiya. Salonning ichidagi holat, gazi bor ekan, metani bor ekan, 90 tali.
Xo'p, mendaqa yaxshi nakitga chuxol taqilgan, orqa pardali, xrom knopka, включатель, hamma narsasi mendaqa joylariga nikkinlari bilan qo'yib, yaxshi ko'liklar qo'yib qo'yibdilar. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu telefonga telefon qilasiz, narxi nech pul? 9000 so'rayapmiz. 9000 so'rayotdilar, kelishadigan joyi bor-a? Xo'p, 9000 so'rayotdilar, eshitdinglar, kelishadigan joyi bor. Rangi bardi o'yray. Endi biyamchi kimga qiziq, kimga qiziq emas? Har biriga ham o'zini xaridori bor-da bunaqa ranglarni. O'shani hisobga biz davom etamiz. Xo'p, bismillah. Bizda keyingi mashinamiz Nexus 3819 ekan, 58 ming yurgan. 4-5 paketlarini gazlari bor ekan. 97389000. 9000 dedingiz raqam. 9000 so'rayapti ekanlar. Mashina 4 ta yumshoq balonlar qo'yilgan. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya shekilli bu. Yo, bu 3-chi pozitsiya ekan. Xo'p, faqat avtomati farq qiladi bo'ldi. Avrotinglari yo'q qolib ketdi shekilli. Xo'p, bismillah. Salonning ichlaridagi holati mana mana shunday holatda. Yomon emas holatlari ham. Avariyaga yaqin chiroyli qilib qo'ydilar mashinani. Mana odamni tortibdi. Tak. Poliklari bor. Osh narsasi yo'q. Ana yengichi mokri asfalt rangda. Agar qiziq bo'lsa 97389000 ga telefon qilinglar. Agar sotib degan bo'lsa-da bezovta qilmaydi. Iloji bo'lsa kraskasi top-toza, okey. Xo'p. Kelishadigan joyi ham bor, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Okey, rahmat, bozorni bersin. Biz davom etamiz. Yarashar ekan, bunaqa tiskira taqib qo'ysa Nexus 3 uchiga. Yil tushib qolmaydi. Yo'q, tushib qolmaydi. Yil nechi? 20. 2020. Avtomat? Avtomat 4-chi pozitsiya elegant. Xo'p, 4-chi pozitsiya elegant ekan, qancha urgan? 30000. 30000 kraskasi? Top-toza. Top-toza. Narxi? Narxi 10.5000. 10.5000 so'rasiz, kelishadigan joyi bor-a? Xo'p, telefon nomeringizni berasizmi? 99. 99da. 200. 288. 81. 81. Xo'p, mashina 4-chi pozitsiya avtomat, gaz yo'q. Shunaqa benzin. Xo'p, benzin. O'zlariniki. Mashinada qimmat yaxshi ko'liklar taqib qo'yibdilar, tashqi ko'rinishini ham. Pulni? Yo'q, 4-teshik. 4-teshik. 4-teshiklari shunki bo'lgan ekan. Xo'p, krilorlarda shunkalari yo'q, holati mana mana shunday, rangi oq ko'rayotganingizdagi. Xo'p, nima deymiz? Boshqa bunaqa ortiqcha narsalari yo'q. Mana mashinaning ichidagi holati va qimmat yetti deb bo'liklardan qo'yib qo'yibdilar. Salonlarning ichlari mana tirnov mativligicha turibdi. Xo'p, agar qiziq bo'lsa bemalol telefon qilsanglar bo'ladi, sotildi desanglar bezovta qilmanglar. Okay, rahmat, bozoringizni bersin. Xo'p. Mana mana shu holatda mashina. Qiziq bo'lsa bemalol telefon qilsanglar bo'ladi, lekin yomon emas ekan. Ayonda mativiy Spark turibdi. Keyingi videomizda Xudo xohlasa Spark bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Yili 17 mi o'ki buni? 17. 17 4-chi paketlarini gazdan qo'yib qo'yilgan ekan. Xo'p, pozitsiyasi 3 mi bu? 4. Avtomat ekan-a, to'ragan-a. Qancha urgan o'ki bu? 187000 endi bo'ladi. 187000 endi bo'ladi. Yurgani halol, yaxshi qo'lik, yaxshi qo'llar qo'yibdilar akamda. Magic Carpet'lari bor ekan. Xo'p. Pioner, Pioner vaytaforlari bor ekan. Yaxshi cho't yuqajni qarab qo'yilgan ekan. 4-chi paketlarni gaz. Narxi nech bu? 8300. 8300. Hamma narsasi bor ekan. 4 ta jayrot degani yumshoqroq balondan ham bor ekan, a? Yumshoqroq. Xo'p. Mashina tayyor. Xullasiga olam, olasizlar, qay deysizlar, kraskasi yo'q? Bitno. Qachon? 4 ta joyida. Mana shu eshiklarida. Endi mana bitida. Qirilgan chizilganlarigami? Keyin ana eshigida bor. Daryo? Udar yo. Seriozni udarlar yo'q. Nomeringizni berasizmi o'zi? 99li. 99li. 664. 664. 3454. 3454. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Pak ishda Sergeli mashina bozori nalishida turibdi. Hozir mashinaning ariq tarafini bitta ko'rsataman. Mashina holati yaxshi holatda. Endi 2 ta 3 ta petnosi bor deyotdi. Mana eshikni chekkalarida bor ekan-da. Eshikni chekkalarida bor ekan holati mana mana shunday. Xo'p, agar sotildi desanglar bezovta qilmanglar, mashina pakajda sotilmagan, bozor turibdi. Okay, rahmat, bozoringizni bersin. Xo'p. Sergeli mashina bozori Nexus 3li ko'payib qopti anchagina. Xudo xohlasa sizlarga foydali nima deydi, ma'lumot bo'lyapti.
qilishligiga umid etaman. Agar hozir mashinalar yoqib qotgan bo'lsa, men ular telefon qilib gaplashsanglar bo'ladi. Keyin videoni pastidanda qarasanglar, mashinaning vaqti bo'ladi. Mashinandim, to есть videoni qo'yilgan vaqti. Agar bu videoni qishda ko'rayotgan bo'lsanglar, yoki kuzda ko'rayotgan bo'lsanglar, uje u video u mashina sotilib ketganligi uje 100% ro'y bo'ladi. Shuni hisobiga kech ko'rayotganlar buni telefon qilmasdan bezovta qilmasligingizni so'rab qolardi, biz davom etamiz. Xo'p, ikkovini qaysi ham bor edi? Bu yil nechimin? 19. 19 pozitsiyasi 60 ming yurgan ekan, metan gaz 3-3 paketlar ekan. Xo'p. Rangi oq ko'rayotganlarda, ha, pozitsiyasi 4-chi pozitsiya ekan. Xo'p, pozitsiyasi 4-chi pozitsiya, okalar buni ko'rishyapti ichida. Xrom knopka включаторlar qo'yilgan, orqasida hech narsasi yo'q boshqa. Xo'p. Kraskasi yo'q-a, aka? Eşiği bilen kalinkası da bu. Narxı? 9700 soru attılı. O kemlerde iki de maşineler var. Mavi adı torsu etsem. Odan kub bu geldiği gün. Çünkü otomayama orta tarafı gibi maşineler. Mavi adı sar boşa kaldı. Orta tarafı geçeği. Otur. Maşineler kalatını bana. Kuramızı. Mana mash holatda mashina. Hop, bitta eshik kalinkasida kraskasi bor ekan. Telefon nomerlarini hozir ham ikkinchi mashinalari ham bor ekan. Nexus 3 ekan-da, u ham mokri rang bo'lgan ekan. Mana deb o'g'ramiz bo'lmadi. Mana mana bundan ekan. Hop, 4-chi paketlarda gazda qo'yilgan 2018 yil 113 ming yurgan kraskasi bor buni. Toza. Bu top toza. Hop, top toza deyotdilar. Jeki kimi mana shunaqa deylardi bu rang. Mokri asfalt. Hop, qanaqa joy kujalar qilingan, nikkel bir narsalar chiqilib, qanaqa deflektorlar ichiga yarashadi-da. Mana shu Nexus 3 sparklar ichiga tobida turadi dedi. Plastik olam mana shunday holatda. Buni kraskasi toza dedilar, 4-3 paketlar gazi. Hozir narxlarini so'ra olamiz. Aka, narx qanaqa buni? 9800. Buni narxini 9800 so'rayaptilar, telefon nomer necha? 99'lik 113-77-27 ga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Agar sotilgan bo'lsa, bezovta qilmasdan so'rab qolamiz. Aka, rahmat, bozoringiz ber. Xo'p. Biz davom etamiz, xudo xohlasa. 9 pozitsiyasi bu avtomatmi? Avtomat degani? Ha. 19-yil avtomat Nexus 3 rangini ko'rasiz, oq. Orqasida hech narsasi yo'q, hamma narsa zavodsku. Qancha urgan? 100 gram. Gazi yo'q. Neç bir nar? 9000 soru. Kraskası? 5000 soru. 5000 soru. Bir izgir ağabey yürgen, narkın 9000, 5000 soru var. Küçük yine yine katında dur. Salon içi diye kolatlar benim hem de. Kullik çikol. Çikol yok. Necigar kutlar var. Böyle. Telefon numaralarını olmadım. Uşu peşte soğudası pişip kaldı. Doğat kılı okemli. Uşu anı kısabı gü. Olmadım. Şunkaları yok. Yani. Gaziyem yok. Gaziyem yok. Yazıyam yok, benzinli yürgen maşine. Kullas ki olan narh şuna kapat. Oke, rahmet bazar izlersin. Hop, narhla şuna kapattı. Sergili maşine kapatardı, keseli. Korup, yaptırgenlerine asili böyledi. Bize devam edemiz. Hop, Nexus 3 barakken, keç pozitsi 120 yürgen. 18-19, 9000 soru attılı. Kraskası tozı. Hop, 4-3 paketlerine metan gazları geçen barakken. Xo'p, holatlarga cho'tki yaltirab turibdi, bor bozorda. Ana uchinchi Nexus 3 ni oldi borsangiz, hali ana mutroq uni cho'ti bu yaxshi turibdi. Yaxshi qarab haydalgan bo'lsa kerak. Xo'p, mashinada mejikari bor, ana poliklari bor. Mashinani olasizlar, haydaysizlar mana uchun. Ishi yo'q-ku. Yo'q. Hadovlar cho'tki hali. Xo'p, mashinani hadovlar cho'tki deyaptilar akamlar. Ishi yo'q. Agar qiziq bo'lsa, mana telefonga qilsanglar bo'ladi. Shu nomerni olib nomeringiz. 99 deyim nomeriz. 792-5080 ki telefon kısaylı. Tolu oran alım atını yeterli. Eğer satıldı deseyle, bezo takım eyle başka. Hop. Kullas yalam şu. Zeki yeni maşını götürüz. Okey, rahmet bazarız verir. Ne yap zikim? Bu ne kovartı var mı? Bu yan bu lan ikiyken. 70 bin euro geneken bu. Bir hem 2-3 payısıyken. 19 inç ileken.
4 3 bagalini gaz 9200 kraskasi toza. Kraskasi toza. Ha, bunda 4 ta yangi charm qo balonlar turibdi. Balonni sastenasi cho'tkiligi. Xo'p. Qo'liki bor. Bo'ldi. Boshqa ortiqcha narsasi yo'q bo'ldi. Gaz emulyatori turibdi ayoda. Boshqa hech narsa yo'q. Narxi 9200 so'r o'tdi. Holati shunaqa. Mopri asfalt rangda. Okamlar o'zlarida ekan bu tirichlik deb bo'lsa kerak. Agar 99 792 580. Tirichlik yoki? Sotiladigan mashina bo'lsa ham gaplashasizmi? Agar sizlarda sotiladigan mashina bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Insofsari ko'rib olib qolishadi, to'g'ri? Oka, rahmat, bozoringizni bersin. Xo'p, biz davom etamiz. Sizlarga foydali bo'ladi degan umidda ish qilib. Yo'q, chiqaringlar suvligini. Choki 20. 2020 yil, 2-payisi. Qancha yurgan? 68. 68 ming yurgan. Kraskasi? Top toza. Narxi nech bir? 9200. 9200. Kelishadigan javob bor-a? Hop, telefon nomeringizni berasizmi? 90-lik. 321. 338. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi, mashinada tak. Yaxshi, qimmat bo'liklar qo'yilgan. Video registrator, antiradarlari bor ekan. Yechib olinmaydi hech narsa. Xudo xohlasa, qiziq bo'lsa telefon qilib gaplashsanglar bo'ladi. Mashina 4 ta yep yangi balonlar turibdi. Nimaga yep yangi balon deyorasan demanglar. Mana yangi balon. Ko'rinmayaptimi yo'q bilmadim. Nima degan balonlar qo'yganlar? Nima yumshoq balon Xitoyki bo'lgan taqdirda ham. Holat mana. Tak, gazlari bor ekan mashinaning. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa telefon qilsanglar bo'ladi. Jahongir otajon aka muxlislarimi deymanda. Okamlar. Arzonroq bo'ladilar. Qo'yishingiz emas. Aloqaga chiqinglar. Yoqqan bo'lsa. Nima ham derdi? Xo'p, mana yerda ham Peugeot saloni bor ekan. Mashinani Peugeot salon, menimcha 17-yil bo'lsa kerak. Holati yaxshi. Motorlarni yuvdirish pastdan olib chiqibdi. 4-5 bakalina gazlari bor ekan. Holat shu. Lekin egasi yo'q, senga yoqtashmayman, havo bilan. Egasidan so'ramasdan syomka deydi buni. Akkuratni. Skriti kamera deydi. Hop. Egasi yo'q. Biz keyingi mashinaga o'tamiz. Hop, bismillah. 2020 yil Elegant Plus eksport variantida mashina rangi mana izolenta rangda. Kraskasi bor. Zalenta kirmaydi bu, mamu kirvosi deb. Siyoh rangi kiradi, deb. Junit kaskalar. Ну, вот это крыло. Капот не зробили? Капот вроде нет. А он крыло тоже говорил. Я когда покупал, приговорили. Хоп, крыло с краскасы бор да, ортолог яны. 19000 yurgan-a? Xo'p, 2020 yil 19000 yurgan mashina 4 ta anu diska balonlardan taqib qo'yganlar ekan, mana bunaqa kichkinasidan 15 u o'zi. Holat, xo'p. Mana bunaqa yaxshi polik. Video registrator, mejigar pulsli. Xo'p, yaxshi, mana bunaqa chexollar kitkalar taqib qo'yibdilar ekanlar. Bo'ldi. Boshqa hamma narsasi o'ziniki radnoyda bo'lib turibdi. Xo'p. Oke, narxi nech? 10300 so'rayaptilar. Narxini 10300 so'rayaptilar. Реально разговаривать. Хоп. Сидите тоже у вас, да? Можно на холле, это мне мачу. 97-ли, 441. 24-24. Agar sotiladigan bo'lsalar, boshqa bezovta qilmanglar. Nech bildingiz narxini? 10 ming. Oxirisi taqalgani 10 mingga beraman. Qochga beraverasiz. Qochga bo'lsa bera olaman deyaptilar. Mashinani eslatib o'tamiz. Bitta krilosida kraskasi bor deyaptilar akamlar. Hatak usti tinuvligi, polirovkadan chiqqan ekan. Yo'q, o'zi yangi. Ha, yo'q. O'zi. Xo'p, mashina polni polirovkadan chiqqan bu mashina. Akamlar. Shunaqadan chiqarganda. Xo'p, biz davom etamiz. Xullasiga olam bitta mashinada fikrimizni 1 minutdan oshib ko'p bermaymiz deymiz, yo'q, baribir ani to'xtatib qolishadi egalarini o'zi. Shuning uchun yana ikkita mashina ko'rsatsak sizlarga foydali bo'ladi. Xo'p.
Bismillah. Bize de keyingi moshina Next 3 bu ham qurotgan edi. Next 3 avtomat ekan 2020-2021 Roman. Deflektor salon, asushena salon, tuning salon, parabek 32 mm chisti Arden Rook. Новая машина, магнитофон, гидравлика, руль, качественная сборка в экспорт. Nima kerak bor shuncha narsa ayoz. Undan ko'ra narx pozitsiya qo'ysa bo'ladi 90li 131 07. Narxi necha bo'ldingiz aka? 10.5 so'rayaptilar. Qani, o'sha shuncha yozgan narsada bitta qani, hech narsa ko'rinmayapti. Bilet daj bitta. Uzuri chiqib yo'q. Shuncha narsa yozgandan ko'ra kechirib taqib qo'ysa bo'lar. Xo'p, mashina deflektor qo'yilgan. 8 dollarlik to'rttasidan qo'yibdilar. Asushena salon deyotdilar-da. Qani, tuning salon hech narsa yo'q. Buni hal qilib nima qilamiz-da? Kraskasi toza. Toza, aka? Kraskasi toza. Ravon ekan. O'zi ravon chiqqan bu. O'zi ravon chiqqan. Agar qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Telefonlarni qoldirdik. Narxini gaplashsanglar bo'ladi. Sotilib-sotilib, bezovta qilmasanglar ham bo'ladi. Rahmat, aka, bozorga. Sizga mi? Qo'yib yuborsak bo'ladimi? Xo'p. Yili necha aka buni? 19 mexanik 3-chi pozitsiyami? 2-chi pozitsiya ekan. Kraskasi bormi? Yo'q. Qancha yurgan? 66. 66 ming. Gazi bormi? Yo'q, metan. Gazlari bor. Narxi necha bu? 9200. Nechtali metan bu? Juda kichkina ekan. 70 tali? Xo'p. Narx 9000, 70 tali metan. Qancha yuribdi bu o'shanda? 200 dalni dedi. Dalni 200 yuradi. Xo'p, mashinaning holati mana bunaqa, 7 deb polik. Mana buni sal yoqib qo'ydi deb aytsa bo'ladi. Har holda buni mana bunaqa bari bor. Rul qo'yib qo'yibdilar. Takov yaxshi, udobni. Bo'ldi. Poliklari bor. Telefon nomeringizni aytib o'rsangiz. 99 da? 620 620 25-15 25-15 Boşuna 4 yenge balonu yan bora gönü? Hop. Okey rahmet bazar izbirsen. Gazı var 4 iç pek eleğine. 66 mi yürü gönü? Ana menşi kol etti. Anı pozitse bine ne farkı var? Avtomatla yine soplaması anını bu. Koyan hemen arsası bozul. Kızı bozul telefon okuluyla. Takışta bazar turuptu. Xudo xolisi videoni mana shu tugatib o'tamiz. Video yoqdi, foydali bo'ldi degan umiddamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmanglar. Xo'p, salomat bo'linglar. Rahmat hammalarga qo'llab-quvvatlayotganlarga alohida.